g'iybat katta gunoh ekanligini bilaman kimdir o'zi yo'q paytida uning aybini gapirish g'iybat deyiladi lekin shunday holatlar bo'ladiki o'z xatti harakatlaringizga kimdir sababchi bo'lganligini aytishingiz lozim bu o'rinda suhbatdoshga falonchi shunday qilganligi uchun men bunday qildim deysiz mana shu holat ham g'iybatga kiradimi albatta tinglovchimiz aytib o'tganlaridek g'iybat katta gunoh gunohi kabira ekanligini ulamolarimiz ta'kidlashgan alloh subhanahu va taolo qur'oni karimning hujrat surasida marhamat qilib azu billahi minas shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim degan ya'ni ba'zingiz ba'zingizni g'iybat qilmang sizlardan bir kishi o'z birodarining go'shtini o'lgan holida mayitni go'shtini yeyishni xohlaydimi bas buni yoqtirmaysiz degan ya'ni bir kishining g'iybatini qilishni alloh taolo o'sha odam vafot etganidan so'ng uni go'shtini yeyish bilan barobar qilgan shuningdek hadisi shariflarda ham g'iybat katta va og'ir gunoh ekanligi qayta qayta ta'kidlagan muhtaram tinglovchimiz aytib o'tganlaridek bir kishining o'zi yo'qlik paytida uning ayblarini aytish bu g'iybat deyiladi g'oyibdagi kishini haqida gap so'zlash ma'nosida aybi yo'q odamni o'zining yo'qligida aybi bor deb yo'q ayblarni unga taqab aytish esa bo'xton hisoblanadi ba'zi bir odamlarimiz g'iybati emas sifatiku deb birovni bemalol ayblarini aytaveradi g'iybat qila turib bu g'iybat emas sifat degan bilan o'ziga uzr istaydilar balki ana o'sha sifatini aytishning o'zi g'iybat ekanligini unutib qo'yadilar ana g'iybatni tushundik uning katta gunohi borligini ham tushundik endi tinglovchimiz so'rayotgan savolni mag'ziga qaytadigan bo'lsak ba'zi bir holatlarda inson o'z xatti harakatini qilmishini bayon qilish uchun birovni qo'shib zikr qilishga to'g'ri kelib qoladi ana shunda birovni mana desa, mı, bu narsani qilgani uchun man bundoq qildim desa g'iybat bo'ladimi yo'qmi degan ma'noni aytyaptilar bunda g'iybat bo'lmaydi chunki o'sha gapiruvchi mazlum bo'lgan mazkur insondan ma'lum bir zarar tortgan yoki o'zi bir noqulay holga tushib qolishi ana shu birovni sababidan bo'lgan ana shu ma'noni tushuntirish uchun aytadigan bo'lsa bu narsa g'iybat bo'lmaydi shuningdek yomon noshar'iy harom harish ishlarni yashirmasdan oshkora buni arab tilida mujohir deydi jahran balki faxrlanib o'zini qilmishini ko'z ko'z qiladigan darajada yomon ishlarni demak qiladigan odamlarni haqida gapirish ham g'iybat hisoblanmaydi chunki payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom deganlar ya'ni odam fosiq kishilarni dindan chiqib harakat qiladigan kishilarning qiladigan ishlarini zikr qilinglar odamlar ulardan hazir bo'lishlari uchun deganlar mana bu narsalar demak g'iybat bo'lmaydi shuningdek ilmiy ma'noda ilmiy tadqiq qilish birovni shahodatini qabul qilish yoki qilmaslik ma'nosidagi bahslardagi odamlarni aybini zikr qilish ham g'iybat hisoblanmaydi misol uchun imomi buxoriy roziyallohu anhuning hadis roviylari to'g'risidagi yozgan kitoblaridan xulosa chiqarib bir kishi siz palonchini shunaqa yaxshi emas sifatlarini aytibsiz bu g'iybatga kirmaydimi deb so'raganlarida yo'q kirmaydi bu ilmiy omonat degan ma'nodagi gaplarni aytganlar va shundoq ekan biz mana dinimizni o'rganib borish jarayonida har bir narsani jumladan mana shu g'iybat nimayu undan istisno bo'ladigan narsalar nimaligini aniqlab olishimiz o'zimizga foyda bilib bilmasdan birovni g'iybat qilib qo'yib gunohga botishimizni oldini oladigan bir omil hisoblanadi alloh taolo barchalarimizni g'iybatchi bo'lishdan saqlasin va g'iybatdan xalqimizni o'zi asrasin